أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين ثم اما بعد قال الله عز وجل في كتابه يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو ان بينها وبينه امدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد qiyomat kuni haqida alloh taolo aytadiki u kunda har bir nafs qilgan yaxshiligini o'zining oldida hozirlangan holda topadi qandayki agar yomonlik qilgan bo'lsa nafs orzu qiladiki shu yomonligi bilan uni o'rtasida uzoq bir masofa bo'lsa boshqa oyatda aytilgandek budal mashriq maşrik bilan mag'rib uzoqligi qancha bo'lsa kishi yomonligini qiyomatda ko'rganda shunchalik o'zidan uzoq bo'lishligini istaydi ana shuni eslatib olloh aytadiki olloh sizlarni o'zidan ogohlantiradi ya'ni o'zidan qo'rqishlikni ogohlantiradi olloh bandalarga mehribon deydiolloh subhanava taoloning madadi bilan tafsir darsimizni kelib qolgan surasidan takvir surasidan davom ettiramiz biz tafsir darsida de, avvaldan odatlangan uslublarimizdan biri surani mag'zi haqida kelgan qur'onda bitta oyat bilan darsni boshlaymiz hozir yuqorida o'qigan oyatimiz takvir surasini asli mag'zi hisoblanadi takvir surati -e surasi surasi nima haqida gapiradi desa biz surani bunday tushunishligimiz uchun yuqoridan unga nazar solishimiz kerak yuqoridan nazar solsangiz suraga <laughs> uni ichki tafsilotlariga kirmagan holda takvir <laughs> surasi yuqoridagi oyatdagi gapirilgan gaplarni ma'nosini o'z ichiga olgan ya'ni har bir nafs qiyomatda qilgan ishini hozirlangan holda topadi yaxshilik bo'lsa yaxshilik yomonlik bo'lsa yomonlik olloh shuni esa insonlarga ogohlantirib qo'ygan qur'onda va olloh insonlarga mehribonligini mana ko'rsatib qo'ygan qanaqangi uslublarda shu qiyomat kunini tushuntirib ogohlantirib qo'rqitib qo'ygan degan ma'nolarni o'z ichiga oladi biz aslida bu surani hozir boshlashlikdan avval eslatib o'tmoqchimiz nima uchun shuncha vaqtga qadar bu tafsir darsi to'xtab qoldi buning ikkita sababi bor edi birinchi eng asosiy sababi ana shu surani oxirgi oyatlarida yotadi olloh taolo surani oxirgi oyatlarida aytadiki

aslida mana bir yarim yil vaqt o'tgan bo'lsa deyarlik tafsirda to'xtaganligiga har kun deyarli shuni istaymiz lekin robbil alamin xohlamasa bo'lmas ekan mana mana shuni tasdig'i bu insonga demak ollohdan qo'rqishlikni bildirishligi kerak agar insonni olloh mahrum qilsa har kun istang qo'lingizdan kelmaydi ana shu oyat hozir tair surasini oh, oxirgi oyati shu gap bilan yakunlangan istaymiz lekin qo'limizdan kelmaydi ana anabu bildiradiki tavfiq ollohdan shuning uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir roziyallohu anhuga namoz o'qib turib namozdan keyin o'rgatgan duolari ayni duo edi o'zi o'qidik namozni lekin ollohim baribir yordam ber shunga o'zingni zikr qilishlikka va senga shukur qilishlikka va chiroyli ibodat qilishlikka demak agar olloh yordam bermasa har kuni istasak ham mana robbil alamin xohlamasa bo'lmas ekan mana demak allohni <laughs> xohishiga inson shu narsaga harakat qilishi kerak ya'ni loyiq bo'lishi kerak aks holda mana bu narsani o'zimiz istasak ham tinglovchilar istasa ham mahrummiz hammamiz o'zimizni xatolarimiz gunohlarimiz sababdan albatta ya'ni ikkinchi bir sababi misrda qamoqda o'tirgan paytimizda qiyinchilik siqilish holatlarida bir kun tush ko'rdim tushimda bir birodar bundan taxminan to'rt besh yil avval inshaalloh shahid bo'lib ketgan birodar shu kishi tushumga kirdilar tushumga kirib aytdilarki inshaalloh chiqsangiz tavba surasidan tafsirni boshlaysiz dedi men shu tushni zohiriy suratda tushunib go'yoki tavba surasidan tafsir boshlash kerak inshaalloh shu bir ma'qul shekilli deb lekin biz shariatda tushga qarab amal qilishlikka buyurilmaganligimiz uchun shu tushni ma'nosida deyarli bir yarim yildan beri o'ylanaman nimaga ya'ni tavba surasi aynan avvalida zohiridan tushunib ha tavba surasidan boshlashlik kerak shuning uchun tavba surasidan tafsirlarini o'qib tavba surasida nima gaplar kelgan hammasini o'qib izlanib yurardi lekin endi oxir oqibat shu xulosaga kelindiki gap darsni tavba surasidan boshlanishligi haqida emas ekan mavzu tavba surasini ichidagi ahkomlar o'z ichiga olgan bir ma'nolar bilan da'vat uslubini davom ettirish haqida ekan tavba suralarining nomlaridan biri avval darslarda aytganimizdek suratul fadiha deb nomlanadi sharmanda qiluvchi sura shuning uchun ham uni işte, ichida to'liq munofiqlarni zikri ularni sifatlari ularni qilmishlari kidikorlari fosh qilingan shuning uchun biz o'sha olloh ofiyat bergan kundan boshlab oldimizga qo'ygan maqsadimiz mana shu tavba surasi uslubida munofiqlarni fosh qilish o'tgan darslarimiz aksari shuning uchun mana shu uslubda kimdir ajablanadidi ki, bunda nimaga faqat to'polon uslubidagi darslar deydida masalan faqat saroy mu'lilarini kirdikorini fosh qilish ularni berkitgan joyini ochib berish talbisini ularni aritishlik shubhalarini aritishlik chunki suratul fadiha tavba surasi mana shuni o'z ichiga oladi vaminhum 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 oyatlar tinmsiz shunaqa keladi ulardan ba'zisi unday ulardan ba'zisi bunday degan suratda keladi shuning uchun biz asosiy o'tgan darslarimizni shu uslubda qildik g'ulom darslari ham xuddi shu kirdikor sehrgarlarni ochib beradigan avlaiyot <laughs> darslari ham xuddi shu uslubda ularni dinni qavoidlarini ka o'zlarini rayiga ishlatishlikni fosh qilib beradigan darslar ikkinchidan surati tavbani yana nomlaridan biri suratul baroat baroat surasi tavba surasi baroat surasi ham deb nomlanadi bundan biz tushundikki demak gap haqiqatda biz tavba surasidan tafsirdan boshlashligimiz emas maqsad maqsad o'tgan xatolardan o'tgan e'tiqodlardan va kufrdan baroat qilish baroat qilishlik va uni ustiga tavba surasida zikr qilingan alloh taolo oyatda haligi asli tavba surasini tavba deb nomlanishligining sababi uch sahobiy tabuk g'azotdan qolib ketgan paytdagi ularni holatini olloh tushirgan vaala salata oyatida ya'ni tavbasi kechiktirilingan kish uch kishi haqidagi oyat tavba surasi shu uchun tavba deb nomlangan bu ham o'z navbatida gunohlarga xatolarga tavba qilinishligiga ishora demak xulosa maqsad shuki zohiridan biz shu tavba surasidan boshlaymiz deb shu tavba surasini ma'nolari sharhlari tafsiri bilan ovor bo'lib qolib ketdik shuncha vaqt mana lekin keyin oxir ah, oqibat tushunib yetdikki maqsad tavba surasidan boshlanishligi emas maqsad tavba surasini uslubida da'vatni davom ettirishlik qur'onda insonlarni ehtiyojiga ko'ra suralar tushgan shuning uchun ham biz qur'ondagi suralar tafsirini insonlarni ehtiyojiga ko'ra davom ettirishlikni bir qaror qildik bunga eng yaxshi uslub esa birinchi o'rinda hozirgi insonlarimizni saviyasiga yaraydigan darajadagi makki suralarni da tafsir qilish mana kuvirot surasi ham xuddi shunday idasham kuvirot surasi makkada nozil bo'lgan suratlardan sura yigirma to'qqiz oyat bo'lsa shuning yarmiga qadar alimat ma ahdarat oyatiga qadar faqat qiyomat boshlanishi va qiyomat bo'lgandagi hodisalar haqida gapiradi qachonki quyosh nuri o'ralnganda va yulduzlar to'kilib sochilganda va idal tog'lar xuddiki bir changdek havoda sayr qildirilganda va idal o'n oylik homilador tuyalar qarovsiz qoldirilganda v yovvoyi hayvonlar qo'rqqanidan hammasi bir joyga to'da bo'lib qolganda va ia dengizlar yondirilgan vaqtda nafslar ya'ni jonlar badanlarga juftlanganda va tiriklay ko'milgan qizlar qaysi gunohi uchun qatl qilinganligi haqida ulardan so'ralinganda <laughs> va nomai amollar tarqatilganda va samo yerdan sidirib shilib olingan vaqtda va ana o'shanda jahannam qizdirilganda va jannat esa mo'minlarga yaqinlashtirib ko'rsatingan paytda har bir nafs biladiki nimani hozir qilib qo'yganini suraning yarmigacha mana shu joyga qarang qiyomat boshlanish va bo'lish va tugash jarayoni <laughs> haqida gap ketyapti bir mana shu gapni tushuntirishlik uchun yuqoridagi hamma oyatlar o'n to'rt oyat shu uchun keldi biz avval tafsir darslarida aytganimizdek surani kindigi mana shu oyat bir sura qur'onda menda nimani istayapti degan savolga javob topmoqchi bo'lsangiz surani kindigini topib olishingiz kerak bu ta'bir ehtimol ko'pchiligiga eshitilmagan bir ta'bir bo'lishligi mumkin lekin bir majoziy ta'bir bu surani kindigi ya'ni eng qalbi surani nima demoqchi sura menga maqsad nima ya'ni xo'p nima qilish kerak ana har bir surani ichida mana shunaqa narsa yotadi qolgan narsalar bo'lsa suraning avvali va suraning oxiri mana shu narsani atrofida uni tushuntiradigan misollar bo'ladi shuning uchun ham mana shu surani kindigiga o'xshagan bir oyatni o'qidik maqsad ana shu bu surada kuvirot surasida aslida makki suralarini aksariga qarasangiz xuddi shu ma'no bo'ladi ertaga qiyomat bor ho'p nima qildil desa shuning uchun bugun qara nima qilayotganingga nima qilish kerak masalan oddiy odamlarni da'vat qilishlik uchun eng birinchi tushuntirilishi kerak bo'lgan narsa makka suralarida tushuntirilgan narsa ertaga qiyomat bor nima qilish kerak desa shuning uchun robbingni tani amal qil hamma makki suralar mana shu haqida gapiradi faqat uslubi boshqacha boshqacha xolos uni ustiga bu suralarni makki suralarni uslubini qisqa qisqaligini qarang yuqoridagi oyatlarni qarang mana o'n to'rtta oyat hammasi deyarli uchta uchta kalimalardan tashkil topgan o'zi qisqagina sura ya'ni oyatlari ham undanda qisqa mana bu bizga bildiradiki bugungi kunda o'shanaqangi johil xalqni da'vat qilishlik uchun mana bu uzundan uzun darslarni bir soatlik darslarni yoki shunaqangi ma'ruzalarni ularga qo'yib berilmaydi kishilarda masalan savol tug'iladiku hech narsadan xabari yo'q odamni qanday qilib da'vat qilsam bo'ladi ularni da'vat qilish uslubi makka suralari qurayishni qanday da'vat qilgan xuddi ana shu uslubda bo'lishi kerak shu bir soatlik darsnimi ma'ruzanimi ichidan qisqa qilib lavha qilib olingan uslubdagi kichkina kichkina darslar bilan ular davat qilish kerak chunki makki suralari aynan shu o'zi <laughs> demak gohida biz ko'tarib kelgan haq <laughs> agar odamlarga <laughs> shu narsa haq bo'lgan taqdirda ham odamlarni <da> saviyasi <laughs> ko'tarmaydigan darajada <laughs> bo'lsa odamlarda bu, odamlar bu narsa maqbul bo'lmaydi qur'on hattoki shu narsaga <laughs> e'tibor qilgan odamlarni ya'ni himmati darajasiga saviyasi darajasiga shu uchun ham madinada mana uzundan uzun suralar baqara suralari uzundan uzun oyatlar bir varaqlik oyatlar tushgan ha lekin makkadagi suralarni qarasangiz o'zi bor yo'g'i yarim betlik bir betlik suralar ularni oyatlari esa uch to'rt kalimadan oshmaydi ayni shu narsani tushuntirish uchunki sen ko'tarib kelgan haq haq degani odamlarga bo'ldi bu maqbul degani emas odamlarga haqni saviyasi ko'tarilgan uslubda bayon qilinishligini tushuntiradi bu suralar shuning uchun ham men haqman haq gapni aytyapman degan narsa odamlarni saviyasini ko'tarmaydigan bo'lsa bu haq bo'lavermaydi har doim ham asal haqida arablar aytishadi asalni olib turib istasang aytishliging mumkin maqtab uni bu asalarining boli deb shunday bir chiroyli uslubda uni maqtab aytishliging mumkin deydi va shu narsani xuddi shuningdek arining qusgan qusundisi desang ham bo'ladimi sen yolg'on gap gapirganing yo'q hozir tasavvur qiling siz asal yeb o'tirgan paytingizda bir odam sizni oldigizga kelsada asalarini qusgan qusundisini asalarini ham demasa arini desa arini qusgan qusundisini yeb o'tiribsan desa yolg'on gapiryaptimi shu odam siz hozir nima debsan men asal deyapman desangiz men haqni aytayapman deydi ho'p sen haqni aytyapsan lekin bu hozir bu odamni qilib o'tirgan ishiga seni shu aytayotgan ta'biring to'g'ri keladimi bir odam asal yebb o'tiribdi sen uni kelib asalarini qusgani deb aytishliging endi shuni haq gapni aytyapsan lekin uslubingni qara a shuni bir chiroyliroq uslubda aytsa ham bo'ladimi shuni bir maqtab chiroyliroq uslubda asalarini bog'li desa ham bo'ladiku asalarini yoki alini qusgan qusundisi deyilishligi shart emasku haqni aytyapman deb ayni ana shu uslubni makka suralari qo'llagan demoqchiman masalan kelib ibodat qil bo'lmasam jahannamga ketasan deb tashlasa bo'ladi boshqa qayerga borasan desa qur'on lekin bu ularga maqbul uslub bo'lmas edi shuning uchun robbul alamin qanday zot mana makka mushuklari aslida kim ularni saviyasiga ki tushib hattoki tushuntirib bergan hozir mana takvir surasida kelasiz keladi ko'rasiz hattoki ularni o'zini saviyasi darajadagi tuyasini misol qilgan mana oyatni qarang <laughs> tuya <Tüye, gülüyor> homilador tuyalar deyapti qarovsiz <laughs> qoldirilgan paytda aslida bu juda judayam masalan past saviyadagi haligi bir misolda butun koinot misollariga qaraganda lekin ularni saviyasi shu şu. shuning uchun ham siz ummatni da'vat qilish paytida o'zizni saviyangizga ko'ra da'vat qilmang ummatni odamlarni saviyasiga ko'ra da'vat qilinishi kerak agar robbul alamin o'zini ilmiga ko'ra bizni agar mana shunday qilib da'vat qilganda biz hech qachon iymon keltira olmasdik chunki ollohni ilmi <laughs> darajasi ya'ni bizni darajamizga qanaqangi darajada yuqori shu uchun ham olloh o'sha o'zining ilm darajasida emas bizni tushunchamiz darajasida davat qilgan keyin suralarni oyatlarni yakunlanish uslubini qarang t harfi bilan tugallanishligi yuqoridagi o'n to'rt oyat hammasi vaida ujuu kadarot t harfi surani oyati bu yerda har birini yakunida shu t harfi bilan tugallanganligi t harfini mahrajiga qarasangiz berk uslubda chiqadi og'izdan ya'ni harf og'izda berkiladi yakunlanish paytida ya'ni yo'l bog'lanadi og'izdan chiqayotgan havo tillaringiz va tishlarizni o'rtasida bog'lanadi qiyomat haqida kelgan o'n to'rt oyat har biri mana shu harf bilan yakunlanishligida go'yoki shunaqangi bir ishora yotadiki seni oldingda xuddiki mana tillaring va tishlaringni orasidagi havo berkilayotganidek seni oldingda ham ana shunaqangi bir berk yopiq bir kun bor <laughs> qiyomat kuni bu kunda uyog'iga chiqishga yo'l yo'q harflarni shuning uchun ham tugallanishligini qarang bu qur'onni ohang uslubidagi da'vati deyiladi hattoki ohang bilan da'vat qilyaptiki harflarda tugallanish ohangi bilan ya'ni birk ohangda da'vat qilishlik oyatlarning yakunini ana bu bildiradiki ya'ni seni oldingda birk yo'l bor hali qiyomat bor yani shuning uchun ham qiyomat haqidagi oyatlarni hammasi ana shunaqangi berkilaydigan harf bilan tugatilgan va va endi dunyoviy hodisalar haqida risolat uni tasdiqlash kerakligi e, koinotdagi voqealar haqida keyingi gapirgan oyatlarda qarasangiz hunnas sin harfi bilan oyatlar yakunlanishligi al javaril kunnas asas alva subhi yani. i tanaffas bu nima degani s harfida qarasangiz og'zizdagi haligi chiqayotgan havo siqiladi zo'rg'a lekin qochib <laughs> qutulib chiqib ketadi <kishpita>, og'zidan <laughs> va undan keyingi harflarga ham qarasangiz xuddi shunday shundayqlu rasulin karim m harfi bu yerda <laughs> ham xuddi shunday og'zida siqiladi lekin baribir buuzdan chiqib ketadi inda nun ham xuddi shunday berkiladi og'zida lekin chiqib ketadi havo mutoin amin bu nimani bildiradi ya'ni dunyoda olloh taolo qarang insonga shunaqangi haq yo'lini bayon qilib tashlayaptiki qochishga yo'l qolmaydi insonga lekin shubhalarga olloh eshikni ochib bergan dunyoda insonga ya'ni ixtiyor bergan mana bu senga eslatma shuncha hamma shubhalaringni artib tashlagandan keyin ham lekin senga biz dunyoda imtihon tarzida ixtiyor berganmiz xuddiki tabir joyi yuqorida aytganimizdek og'zingizni yopsangiz burnizdan chiqib ketyaptiku mana havo mim nun deganda yoki as as deganda senda olloh insonga jahannamga olib boradigan hamma yo'lni berkitib şey tashlagan oldida xuddiki yuqorida harflarda og'izdan chiqayotgan havoni hamma yo'lini berkitib tashlagansan lekin imtihon tarzida bittagina yo'lni sizga ochiq qoldirgan ixtiyor berganan seni qo'lingni bog'lab xuddi haligi qiyomat kunidagidek kuvirot degandek t harfi qanday bekitib tashlanyapti undan chiqishga yo'l yo'q darajada ana shunday qilib yo'lini insonni olloh dunyoda berkitib iymonga olib kirib qo'ymagan majburlab insonga shu darajada haqni bayon qilib bergan shubhalarni aritganda keyin bittagina ana shunaqangi chiqib ketishlikka dunyoda imtihon tarzida ixtiyor berib qo'ygan sirg'alib chiqib ketadigan kishi chiqib ketsin degan ma'no shuning uchun ham oyatni surani oxirida aytadiki qayerga qochasizlar shu darajada yopib tashlaganda yo'lni o'sha og'izdan berkitganda burundan sirg'alib chiqayotgan havoga o'xshab shu haqdan qochasizlarmi koç qochsaglar qochaveringlar deydibu butun olamlarga eslatma xolos deydi hech kim majburlab olib kirib qo'yilayotganligi yo'q ollohga ke kerak emas ya'n sizlardan kim s to'g'ri yo'lda <tuhuyordu> bo'lishlikni <tuhuyordu> istasa shunga shu şu yo'l mana deydi lekin shunda ham oxiri surani oxirida ishora qiladiki senga olloh dunyoda imtihon berdi va ixtiyor berdi degani hamma erkin endi o'zingda degani emas yuqoridagi og'zizdan chiqayotgan harflarni qanchalik sizni tiligizdan burningizdan sirg'alib chiqayotgan bo'lsada siz bir lahzada shundoq uni yana ichingizga qaytarib olishlingiz imkoningiz bo'lganidek olloh aytadiki seni ham dunyoda senga ixtiyor berildi degani ollohni ixtiyoridan chiqib ketding degani emas baribir sen oxir oqibat ollohni ixtiyoridasan bir lahzada olloh seni o'zini ixtiyoriga tortib oladi suraning oxiri shuning uchun ham üç ushbu oyat bilan akunlanadi sizlar ixtiyor <laughs> berilgan bo'lsanglarda olamlarning robbisi ollohni xohishisiz sizlar hech narsani xohlay olmaysizlar <laughs> deydi ko'ryapsizmi qur'onda <laughs> hattoki <laughs> harflar uni tagida tafsir yotadi harflar tagida tafsir yotadi bu narsani kimdir masalan o'ylashligi mumkinda qayerda qayerda bor gap <laughs> bu <laughs> qur'onni <laughs> <laughs> ohangida bor <laughs> bu narsa qur'on bejizga ohang -oh bilan kelmayapti bu yerda aytib qo'ysa bo'lardiku masalan qur'on ertaga qiyomat bor amal qilinglar shu bilan tugardi gap nimaga bunaqangi ohanglarda -oh kelyapti qur'on harflar yakuni ana shu uni tagida ham hattoki uslubiy bir da'vat yotadi endi suralarni surani oyatlarini tahliliy suratda qarasak yana bir narsa bor bu yerda yuqoridagi qiyomatgacha bo'lgan hodisalar alimat alimanafsuaxdorot oyatiga qadar bo'lgan hodisalar o'n to'rt oyat qarasangiz hammasi endi arab tilini biladiganlar bunda yaxshi tushunadi bu narsani majhul kalimalar bilan yakunlangan ya'ni quyosh kuvirot o'ralinganda nega o'ralganda emas o'ralingani kimdir uni o'ragan noaniq siyg'ada bu ham xuddi shunday <laughs> yulduzlar yiqilgan kim yiqitgan uni tog'lar sayr qildirilgan nega sayr qilgan emas homilador <laughs> <ouddiler. A> <laughs> tuyalar o'n oylik tuyalar qarovsiz qoldirilgan nega ular qarovsiz qolgan emas qoldirilgan yovvoyi hayvonlar bir joyga to'dalangan nega to'da bo'lgan emas to'dalangan majhul siyg'ada biharu nega dengizlar yondirilgan yongan emas yondirilgan jonlar jasadlarga qo'shilgan nega kirgan emas noamolar tarqatilgan nega tarqalgan emas osmon yerdan shilib olingan nega osmon masalan parlanib ketgan yoki uchib ketgan emas jahim jahannam qizdirilgan nega qizigan emas voydal jannati <muchem> jannat <cennet> yaqinlashtirilgan <yaklaştırıligenlis>. nega kelgan emas <muchem> bularning <muchem> hammasini tagida majhul <muchem> siyg'asida keltirilganligi tagida bir ma'no yotadiki aslida mana bu bo'layotgan hozirgi ishlar ana shu surada gapirilayotgan ishlar bu narsalarni aslida o'zlarining b tabiatlari emas edi bu demak qandaydir bir tashqi no kuch bu narsalarni o'zini odatiy fe'lidan qandaydir bir noaniq kuch ularni boshqa bir holatga chiqargan quyosh aslida masalan nur sochishligi kerak shundoq tinchgina nur sochib ketayotgan joyida nimadir bo'ldida uni nuri yig'ishtirib olindi dei yulduzlar shunday charaqlab turgan joyida nimadir bo'ldida o'sha yulduzlar o'z o'zidan to'kilib ketdi tog'lar haligi sobitlikda zarbr masal qilinadigan tog'dek deydiyu masalan sobit turdi deydi mesela, nimadir bo'ldi ana shu tog' o'z sifatidan chiqib ketdi parchalanib parchalanib havoda changdek suzib ketdi mana va hokazo nima, nima yotadi bu majhul siyg'asini ostida desa koinotni boshqarib turgan bir kuch bor agar koinotga qo'yib bersang hamma narsa mana tabiatda haligilar tabiatshunoslar aytayotganidek o'zicha ketaverardi lekin koinotni boshqarib turgan kuch bor ekanki bularni o'z tabiatidan boshqa bir tabiatga chiqarib yubordi o'ziga zid tabiatdan sochish kerak bo'lgan narsani sochmaydigan qilib qo'ydi osmonda turishi kerak bo'lgan yulduzni yiqiladigan qilib qo'ydi sobit turadigan tog'ni parchalanib ketadigan qilib qo'ydi shunday hamma parvona bo'ladigan haligi o'n oylik bo'g'oz tuyalarni hech kim parvo qilmaydigan beparvo qilib qo'ydi yovvoyi hayvonlarni qarang bir biridan hurkib yuradigan yovvoyi hayvonlarni hammasini bir joyga yig'ib ularni bir ahli inohdek qilib qo'ydi dengizlar bir butun joyida ularni alangalatib yubordi bu degani har birini tagida mana shu narsalarni birlashtirib turgan kuch bor edi o'sha kuch ketdi endi mana shu uchun ham endi mana bu kuch kim degan savolga javobni olloh istayapti mana bu savolga javobni esa keyingi qismida so'ranib beradi ya'ni bu olloh mana shu olamni birlashtirib turgan kuch egasi olloh shu uchun ham ana shu olloh taolo buni irodasini olgan paytda hamma narsa teskarisiga ishlaydi qarang yuqorida oyatlarda o'tirgandek hammasi teskarisiga ishlaydi ana shu uchun ham bularni hammasini bir majhul siyg'ada keltirilgan insonni qalbida savol uyg'otishlik uchun kim shularni boshqarib turgan zot surani birinchi oyatiga qaraylik nega quyoshdan boshlandi qiyomat hodisalari quyosh nuri o'ralingan paytda chunki bizni ko'zimizga ko'rilgan olam koinot eng borgan joyi mana shu quyoshgacha ya'ni zohiriy ko'z bilan ko'rilgan paytda va yulduzlargacha zohiriy ko'zimizda ko'rilgan olamni eng yirik maxluqi quyosh undan so'ng yulduzlar xolos ya'ni bugungi kunda zamonaviy ilm fanda aytganda quyosh sistemasida yashaymiz bizni olamimiz mana shu quyosh sistemasi shuning uchun ham alloh taolo insonni ustiga qoyim bo'layotgan qiyomatni zikr qilganda uni o'ziga ko'rinayotgan koinotdagi qiyomat hodisalarini zikr qilgan undan uyog'iga ham lekin qiyomat bo'lishligini esa yulduzlar mana to'kilganda deb ishora qilib qo'ygan demak olamda butun olamda qiyomat bo'ladi lekin nega leki, quyoshdan boshlanyapti qiyomatni ishi chunki e, bizni sistemamiz mana shu quyosh sistemasida yashaymiz bizni qiyomatimiz mana shu yerda ko'rinadi uyog'ida dunyoni narigi koinotlarni bir chekkalarida nimalar bo'layotganligi bizni ko'zimizga ko'rinmaydi shu uchun olloh bu quyoshdan boshlayapti qiyomat zikrini endi buni tagida oyatda shunaqangi bir kuchlik hozir ilmiy tafsir yotadiki deganda qachonki quyosh o'ralinganda degan paytda hop quyosh aslida dumaloq qarang mana kura kuravi kura smon ya'ni doira sumon quyosh shuni alloh taolo aytyaptiki yana o'ralinganda deyapti nima degani qadimgi tafsirlarga qarasangiz quyoshni o'ralinganligini shunaqa tafsir qilinadiki quyoshni nuri so'ndirilgan deb tafsir qilinadi qanday so'nadi quyoshni uri bugungi kunda zamonaviy mana ilmiy fanda astronomiyada qora tuynuk degan narsa bir isbotlangan fanda ana shu bir qora tuynuk bir yulduzni atrofidan o'tayotgan jarayonni qarasangiz yulduzni o'ziga o'raydi yutadi quyosh ham shu yulduzlardek bir yulduz ollohni bir buyurgan vaqti kelgan paytda mana shu quyosh ham so'nadi qanday so'nadi desa bugungi kunda shu qora tuynukka yutilayotgan yulduzni qarang bu narsani ko'ring mana bugungi kunda internetda boshqada bunaqa narsalar bor video uslubida ishlangan hattoki suratga olingan shu jarayonlar yutilayotgan yulduz holatiga qarasangiz xuddiki o'ralayotgan haligi ok sallaga o'xshaydi a sallani do'ppii ustiga aylantirib o'raysizu dumaloq qilib o'raysiz olam tugallanish bosqichida quyosh mana shunday bo'lib yutilib o'raladi shuning uchun ham alloh taolo kuvirat kalimasini keltirdi shunda quyosh o'raladi xuddiki mana bugun biz mana koinotda ko'rib <laughs> turgan bir yulduzlar koinotda qora tuynukni atrofida o'raladi shuni ichiga yutiladi qayerga ketadi noma'lum undan so'ng qayerga boradi u o'ralib ichiga yutilinib o'ralingan salladek bo'lib katta bir jism yutilib ketil yo'q qaerga boradi noma'lum ana shu uchun ham aslida bu yerda keltirilgan bizga noma'lum bu narsa quyosh yutilib ketilinadi nuri so'nadi deb qadimda ulamolar buni tafsir qilgan bo'lishsa bugun biz mana shu nur qanday so'nishligini zamonaviy ilm fanda tushunamiz yutilib ketilinadi biz ko'rib turgan mana shu quyosh bir qop qora tuynukni ichiga yutib yuboriladi yani yo'q bo'lib ketadi ana shu koro degani ulamolar buni qadmda nuri yutiladi deb tasir qilgan undan keyingi oyatga qarasangiz undan ham ajoyib yulduzlar to'kilgan yiqilgan paytda deydi bugungi kunda zamonaviy ilm fanda astronomiya yoki astrofizikada yulduzlarni so'nish jarayonini bir ism bilan nomlashadi yulduzlarni yadrosiga yulduzlarni o'zlarini ya'ni moddalar yiqilish jarayoni deyiladi gravitatsion siqilish deydi buni ilm fanda ya'ni yulduz o'zini ichiga o'zi yiqiladi buni bir misol tarzda aytsangiz arab tilida inkadaro degan kalima nimaga mana shu yerda kelgan xuddi shu jarayonni ilm fanda isbotlangan jarayonni tushuntirib bergan inkadoro kalimasi arab tilida haligi qum soatlar bo'ladiyu qarasangiz qum soat qum soatni ustiga qumni solasiz keyin shunda qarasangiz shitob bilan qumni zarralari haligi shishani soatni tagidagi qismiga to'kila boshladi shitob bilan to'kila boshlaydi ana shu jarayonni arab tilida inkadaro deyiladi ya'ni yiqilib quyilish jarayoni inkadaro alloh taolo yulduzlarni so'nish jarayonida qiyomatni mana shu kalimani keltirgan qarang yulduzlar ana xuddi shu uslubda so'nib yiqiladi deyapti qadimgi zamonda ulamolar buni shunday tafsir qilishganki yulduzlar osmondan yerga yiqiladi deb tafsir qilishgan yulduz osmon yegadi lekin bugungi kunda biz ilm fanda buni isbotini ko'rib turibmizki yulduz osmondan yerga yiqilmaydi u imkonsiz narsa bu chunki hajmi jihatdan ham yulduz yerga yiqilolmaydi uz yulduz o'z o'ziga yiqiladi ichiga yulduz o'zini ichiga o'zi yiqiladi yuqorida aytganim qumsoatni zarralari yuqoridan pastga yiqilgandek katta bir ishib yotgan yulduz o'zini ichiga yiqiladi ya'ni siqiladi xuddiki bir dumaloq mana macharkani olingda shuni qo'lizga siqasizu ehtimol mana bir hurpayib turgan bir qism machalka shunda qarasangiz bir no'xotdek bo'lib qoladi siqqanigizda yulduzlar o'zlarini so'nish jarayonida mana shunaqangi yiqilish jarayoni boshlanadi men bu gaplarni ilmiy islohlarni aytib ketyapman shuni tushungan kishilar tushunmaydiganlarga sharlab berish kerak buni tagida judayam katta ma'no yotadi ilmiy bir mo'jiza yotadi inkadaro kalimasini tagida ya'ni yuqoridagi zamonaviy isilohni ayni o'zi shuni tarjima qilsangiz gravitatsion yiqilish degani yulduz o'zini tortish kuchiga yadrosiga ustki qatlami uni yiqiladi natijada kichkinalib so'nadi qiyomatda hodisalarni bo'lishligini alloh taolo mana shunaqangi uslubda boshlanishligidan tushuntirib beryapti mana quyosh o'ralib yutilib ketildida osmondagi yulduzlar bo'lsa yiqilib so'nish jarayoni boshlanyapti endi agar shunda haligi yulduzlarni massasi og'irligi juda yam katta bo'lsa yiqilgan yulduz o'zini o'rnida yuqoridagi qora tuynukni paydo qiladi qora tuynuk esa butun atrofdagi hamma narsani o'ziga yutadi ana bu jarayon bizni quyosh sistemamizda ham bo'lishligiga ki go'yoki ishoraki shuning uchun alloh birinchi quyosh yutilib keyin undan keyin go'yoki mana shunaqangi bir qora tuynukdek narsa yulduzlar yutilganligida paydo bo'lib keyin tog'lar sayr qildirilganda deyapti de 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 de. bugungi kunda buni ilmiy hujjatli filmlarda qarasangiz agar bir qora tuynuk quyosh sistemasiga kelsa ki, haligi hamma sayyoralarni o'ziga tortish jarayonini ishlab chiqarishgan ko'rsatishadiki xuddiki haligi yer ham mana ustiga tog'u tosh bormi boshqa narsa bormi hammasi pattek qarab uchib haligi pattak bo'lib uchib qora tuynukka qarab sayr qila boshlaydi ya'ni o'ziga haligi tortib yuta boshlaydi hammasini xuddiki bir quyun bo'lganda urama quyun bo'lganda atrofda chang zarralar hammasi uchib unga o'raladiyu xuddi shu jarayonni ishora qilyaptiki vaa tog'lar <laughs> ana shunday qilib sayr qildiriladi deyapti birinchi o'rinda mana shu yerni ustki qatlamidan boshlanadida yer qora tuynukka yutilish jarayoni jibal deyapti shuning uchun ham tog'lar sayr qildiriladin harakatga kelib qo'parilib yer yuzidan yutilinadi o'sha qora tuynuk tomonga qarab deyiladi deyapti qarang yuqoridagi katta misollarda keltirilgandan keyin quyosh yulduz tog'lar misollari bu juda judayam masalan katta bir saviyadagi misollarda bular xosa ilm fanda bugungi kunda shuning uchun endi ollohni kitobi shunaqa kitobki u faqat olimlarga kelgan kitob emas professorlarga kelgan kitob emas u ho anai dashtda tuya boqib yurgan odamni ham saviyasini nobatga olgan kitob shuning uchun ham oddiy bir arobiyni endi o'zi tushunadigan misolni keltiryapti qiyomatni dahshatini tushuntirish uchun ho sen o'sha parvona bo'lib yurgan o'n oylik bo'g'oz tuyang parvosiz qoladi deyapti ishar degani o'n oylik bo'g'oz tuyalar degani arablarda o'n oylikka oylik, yetsa agar, agar bug'oz tuya juda ham bir parvona bo'lib qolishardi tug'adi sut beradi bolas bolasi ko'payadi juda ham parvona bo'lib qoladi bolasiga qaramaydigan darajada qarardi arablarda ham shu saviyasini olloh inobatga olyapti endi qarangda siz robbil alamin arobiyni saviyasini ninobatga olib gapirgan tushunsin shu qiyomat nima bo'lishligini degan chunki yuqoridagi ilmiy islohlar katta katta koinot quyosh degan narsalarni hamma ham tushunmaydida oddiy arobiyni ham hattoki o'zini himmati borgan saviyasi yetgan joyini tushuntirib gapirgan qiyomat <laughs> dahshatini tushunmoqchimisan yuqoridagi ke gaplarga kallang yetmayaptimi qara <laughs> ana shunaqangi parvona bo'lib yurgan tuyalaringga hattoki parvo qilmay qolasan deyapti otdiylat degani beparvo bo'lib qolinadi ana shunaqangi tuyalar mana bu bildiryaptiki qiyomat deganda hozir bu qiyomatni boshlanish jarayoni gapirilyapti bu yerda ya'ni hayot ketayotgundi shundoq tinchgina hamma narsa mana <laughs> tuya ham yovvoyi hayvon ham inson ham hamma narsa yashayotgandi birdaniga ustiga qiyomat qoyim bo'lib ketdi yuqoridagi jarayonlar sababdan ya'ni butun yer yuzida qo'parilish osha yutilish jarayoni boshlandi hamma ovora bo'lib o'zi bilan o'zi parvona o'qoli ana shunaqa paytda mana o'tdilar ana shu dahshat sababdan vuhush vuhush degani yovvoyi hayvonlar bir joyga to'dalanib yig'ilib qolgan asli bir biridan hurkib yashaydigan masalan shuning uchun ham bugungi zamonaviy tilda jilovlanmagan afrika deydi nima uchun shu isiloh ishlatilnadi u yerdagi chunki hayotga qarasangiz yovvoyi hayvonlarga hech qanday hayvon jilovga kirmagan ya'ni hammasi bir biridan hurkib yashaydi bechoralarni hattoki suv ichishini qarasangiz bitta mana kiyik ohular borib bir ko'lmakdan suv ichadi orqasida sherdan yo'lbarsdan qo'rqib o'tiradi suvda bo'lsa timsohdan qo'rqib o'tiradi burnini uchun suvga tegirgan xotirjam suv icholmaydi vuhush degani ana shu bir biridan vahshatda yashaydigan hayvonlar unisi bunisidan qo'rqqan bunisi bunisidan qo'rqqan yovvoyi hayvonlar qiyomat dahshati sababdan hammasi bir joyga to'di qolgan mana bu yuqoridagi ma'noni tasdig'iki asli o'z tabiatiga xilof bir tuyg'uni kirgizib kirgiziboryotgan qandaydir bir kuch bor bu yerda hozir olloh hamma koinotdagi hodisani asli o'zini tabiiy jarayonidan chiqarib yuboryapti qarang quyoshni yulduzlarni tog'larni yer yuzidagi hayotni yovvoyi hayvonlarni tabiiy hayot jarayonidan g'ayri tabiiy holatga chiqarib yuboryapti qiyomat boshlanyapti degani olloh qilyapti mana shu ishni vaal b degan kalimaga qarasangiz dengizlar sujiro sujiro su su degani sijaro ham deyiladiyu bugungi kunda alangalatish yondirilish degani dengizlar yondirilganda yani. qadimgi ulamolarni buni tafsiriga qarasangiz dengizlar tagidan vulqonlar otilib chiqadi deb tafsir qilishgan lekin bugungi kunda zamonaviy ilmiy fanda bu narsani tafsirini yana ham tushunasizki suv nimadan tashkil topgan vodorod bilan kisloroddan tashkil topgan ana shu ikki modda birlashgan paytida olovni o'chiradigan mana shu suv paydo bo'ladi qarang agar ana shu ikki moddani bir biridan ayirsangiz ikkalasi ham tabiatdagi eng kuchli portlovchi modda bugungi kunda yer yuzidagi eng kuchli portlovchi modda vodorod bombasi deyiladi xuddi shunday kislorod ham o'zi olovni manbasi alangani manbasi kislorod ikkita yonuvchi narsani olloh taolo o'z kuchi bilan birlashtirib o'tni o'chiruvchi qilib turibdi tı dunyoda agar shu narsalardan olloh shunday o'zini qudratini olsa ya'ni yer yuzidan butun koinotdan olloh taolo taxalli qilsa tahalli degani shundoq de voz kechsa ushlab turmasa bu narsalar o'z o'zidan portlashni boshlaydi mana qarang bugungi kunda bir gramm ana shunaqangi vodorod bombasi mana haligi yaponiyaga e, tashlaningan bomba bodringdek kattalikdagi bomba bo'lgan asl portlovchi o'shuni uç, mag'zi qarang ikkita shaharni yakson qilib yuborgan agar endi butun yer yuzidagi suv qarang bu demak aslida bomba bu ha, agar olloh shularni birlashtirib turish kuchini shundoq ulardan tortsa bu narsa portlashni boshlaydi endi tasavvur qilavering qanaqangi katta portlash bo'ladi uni ustiga o'zi tepadan qanaqangi katta kuch kelyapti bu yerda yer yuzida dengizlarni portlashini qarang ana shu uchun ham dengizlar portlatilganda deyaptinarigi infitor surasida ham uni o'tdik deb ayni shu narsani aytgan ham tafjir degani portlash degani xuddi shuningdek alloh taolo dengizni qur'onda boshqa bir oyatda sifatlaganda val masjur deb sifatlaydi al bahril masjur ya'ni yondirilgan dengizga qasam deydi dengiz qanday yondirilgan desangiz aslia dengiz yonuvchi narsa ollohni kuchini birlashtirib turibdi xolos insoniyat shundan manfaatlansin olloh undan kuchini tortgan zahoti bu narsa aslida o'zini tabiatidan chiqib portlashni boshlaydi nafslar esa birlashtirilganda deyapti buni birinchi tafsiri ruhlar jonga kirib jasadga kirgizilganda degani ikkinchi tafsiri har bir turkum inson o'zining juftiga qo'shilganda degani alloh taolo voqea surasida aytganidek degan uch guruhga bo'linasizlar sizlar hali qiyomatdaashobul yamin o'zi bir to'p vaashabul maabu mashama bshimol o'zi bir to'p yaxshiliklarda o'zib ketganlar o'zi bir to'p boshqa bir oyatda aytadiki u qiyomat kunida hamma odamlarni o'zining imomi bilan chaqiramiz ya'ni kim qanaqa bo'lgan bo'lsa dunyoda har bir nafs o'zini juftiga qo'shiladi rasululloh hadisda aytganlaridek amar deganlar kishi kimni yaxshi ko'rgan bo'lsa o'sha bilan birga tiriladi bugungi kunda ham mana tog'ut safidagilar tog'ut bilan tiriladi alloh taolo buni qur'onda aytgan firavn haqida dunyoda qanday mana qavmini boshiga tushib olib yurgan bo'lsa firavn qiyomatda ham xuddi shunday qavmini boshiga tushib olib keladida jahannamga tiqadi hammasini qavmini degan ixtiyorsiz ravishda oyoqlari o'ziga bo'ysunmaydi qanday dunyoda qanday yurganding podshoh oldida masalan xuddi shunday kelasanda orqangda kim senga ergashgan bo'lsa hammasi jahannamga olib olibketasan deydi nufus deganning bir ma'nosi an shunaqa har bir nafs o'zini jinsi bo'lgan o'zini hag saviyasidagi o'zini e'tiqodidagi nafs bilan juftlashtiriladi hamma o'zini toifasiga qo'shilib tiriladi shuning uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam mooz roziyallohu anhuni qiyomatda ulamolarni imomi bo'lib birinchi safida keladi deganlar qarang ulamolar ulamolar safida turiladi ularni eng boshida turgan yetaklovchisi kim bo'ladi moz roziyallohu anhu bo'ladi muhaddislar muhaddislar imomini orqasida turadi mujohidlar mujohidlar imomini orqasida turadi har bir nafs o'zini iymon e'tiqodidagi nafsga qo'shiladi boshqa bir hadisal arvohu junudi mujannaa deganlar arvohlar ana shunday turkum turkumga bo'lingan to'dalar deganlar voda nufusi zuvijad degani ana shu bo'ladi hozir mana bu yerda demak qiyomatda endi tirilish boshlandi yuqoridagi hodisalar hammasi nima edi qiyomatni o'zi insoniyat ustiga qoyim bo'lishi boshlanishligi ya'ni halokat boshlanishligi endi undan keyin albatta surga dam uriladi keyin tirilish jarayoni haqida endi gap ketyapti va tiriklik ko'milgan qizlar so'ralinganda ajoyib bir uslub bor oyatda qarang tiriklik ko'milgan qizlardan nega so'raladi uni ko'mgandan so'ralmaydimi axir nega ko'mding mana bu bechorani deb aslida bir jinoyat sodir bo'lsa bugungi kunda dunyoviy uslubda qanday qilinadi jinoyatni jazosi jinoyatchini olib kelinadida unga savol beriladi nega ko'mding man uni lekin oyatda qarangki u jinoyatchidan so'raladi demayapti ko'milgan qizdan nima gunohing sabab sen ko'milding deb undan so'ralinadi bu nima degani bu buni ostida tabkid deydi haligi jinoyatchini ovozini o'chirish yotadi chunki tasavvur qiling agarda mazlum hattoki nimaga sen mazlumsan deb hisob kitob qilinayotgan bo'lsa endi zolim tamom bo'ldi degani zolimni qo'yaverasiz hisobi qanaqa bo'ladi mazlum hattoki javob beradi ko'ryapsizmi qiyomat qanaqa kun olloh shunday qo'rqityapti odamlarni mazlum hattoki javob beradi sen mazlummiding ha mazlum edim nimaga mazlum eding javob ber mazlumligingga deydi ho'p endi zolimni qo'yaverasiz shunga o'xshash oyatlar bor qur'onda yana qiyomatda masalan alloh taolo iso alayhisalomga aytadi eslang qiyomatda olloh iso bni maryamni tiriltiradida unga qarab aytadi ey iso ibni maryam sen odamlarga aytganmiding men bilan onamni ollohni qo'yib ibodat qilinglar sig'ininglar deb ajoyib oyat qarang aslida mana nasroniylardan so'ralish kerak emasmi turg'izib olib ulardan iso aytganmidi sizlarga menga sig'ininglar deb ulardan so'ralish kerak deb o'ylaysizlarku yoki yo'q iso mariyamdan so'ralideyapti nimaga iso alayhissalom bunday de demagan aslida menga sig'ininglar demagan olloh uni yaxshi biladi buni ostida haligi u kishiga sig'ingan mushrik xristianlarni yuragini yorish ularni shunday xorlash yotadi chunki sen sig'ingan ilohing hisob beryapti sen qo'yavering degan ko'ryapsizmi bugungi kunda masalan dunyoviy bir majlislarda ko'rasizu katta bitta prezident masalan davlat boshlig'i turadida gohida bitta hokimni turg'izib olib so'kib yotadi ana shunda haligi viloyat hokimini so'kib yotsa tuman hokimchilarini endi yuragi yorili tamom bo'ladi o'sha yerda chunki uni haligi akaxona so'kilayotgan paytda endi unga bo'ldi tamom bo'ldi deganida bu bo. vaillahi maslala shuning uchun ham nasihiyni turg'izib so'ramayapti nimaga sig'inding isoga deb isoni turg'izib so'rayapti alloh taolo nimaga sig'indi bular senga deyapti iso alayhisalom aytadiki subhanak deydi subhan alloh men ularga hech narsa demaganman deydi menga buyurgan gapingnigia aytganman deydi iso isoalayhissalom o'zi bilan o'zi bo'lib qoladi olloh deb turg'izib hisob kitob qilishligidan natijada endi bu yerda xristianlarni ahvolini tasavvur olasiz sen iloh deb buyurgan zot o'zi bilan o'zi bo'lib qolgan bo'lsa o'ziga o'zi zo'rg'a javob berayotgan bo'lsa olloh uni shunday siquvga olib hisob kitob qilayotgan bo'lsa endi sen tamom bo'lding degani ana shu kundan ogohlantiryapti olloh taolo damni ana shu yuqoridagi oyatni degan olloh bandalarga shunaqangi mehribon qara ogohlantiryapti qanaqaligin yoki farishtalarni hatto shunaqa turg'izib hisob kitob qiladi farishta aslida mukallaf emas hisob kitob bermaydi farishta aslida inson hisob kitob beradi jin hisob kitob berishi kerak lekin alloh taolo aytadiki qiyomat kunida hammasini farishtalarni olib kelamiz deydi hammasini inson bormi farishta bormi hammasini yig'amizda aytamiz deydi sizlar odamlarga ollohni qo'yib bizga sig'ininglar deganmi dinlar hua kaniyaku deydi mana ular sizlarga sig'inarmidi deydi olloh taolo farishtalarga qarab aytadi ya'ni masalan mushriklar makkani mushriklari lot uzzo va boshqaga sig'inganda o'shalarni farishtalar deb sig'inganda bugungi kundagi masalan insonlarda ham hamma shunaqangi sig'inayotgan avliyosi bormi peri bormi hammasini alloh taolo aytyaptiki xuddi shunday turg'izib qo'yib avliyosini perini farishtasini mana bu joyga turg'izib qo'yadi unga sig'inganlarni mana bu joyga turg'izib qo'yadida keyin o'sha avliyo peri farishtasidan so'raydi mana bular sizlarga sig'inganmi deydi ular ham xuddi shu iso alayhissalom aytgan javob bo'ladi subhan deyishadi maau bizga hech qachon sig'inmagan bular deydi ana endi unda u ularni sig'ingan haligi botil botil yo'ldagi odamlarni ahvolini tasavvur qilrasiz mana bu ham xuddi shundayki agarki mavuda so'ralinayotgan bo'lsa tiriklek ko'milgan qiz nega sen ko'milgansan nima gunohing sabab sen qatl qilingansan uni agar hisob kitobi qilinayotgan bo'lsa mana uni endi tirikdek ko'mgan odamni endi bu yerda ajoyib bir narsa bor johiliyatda bunaqangi xunrizliklar sanog'i yo'q edi munkarlardida de de. o'g'irlik deysizmi ribo deysizmi hattoki kabaga kirib olib yalang'och tavob qilish deysizmi kabada de mushriklar butlarga atab qurbonlik qilish deysizmi qancha xunizliklar bor edi shuncha iflosliklarni işte ichidan olloh taolo ayni ana shu ishni ajratib olib bu yerda nimaga zikr qilyapti nimaga masalan qiyomatda nimaga sizlar yalang'och tavob qildinglar kabada deb so'ralmaydi ulardan nimaga butga qurbonlik qildinglar deb so'ralinadi demayapti so'ralinadi hammasi nimaga shu yerda shuni aytmayapti aynan ana shu tiriklakka ko'milgan qizni zikr qilinyapti bu yerda katta bir davatga bir uslubni ishorasi yotadi bugungi kunda ham biz shuni olishligimiz kerak insoniyat o'sha zamonda johiliyat zamonida o'zini chiqarib olgan mana shu urfidan o'zi bezor edi buning tasdig'i olloh taolo oyatda aytganki <dolle> yani. agar biriga ularni mushuklarni qiz farzand ko'rding deb xush xabar berilsa birdan yuziga qoralik kirib g'amga botib ketardi deganunga berilgan bu xush xabardan shunday uyalib odamlardan berkinib yuradi birpas shunday bir siqilib bo'lsa ham ushlab tursammi xor bo'lib o'zini o'zi qiynab yoki shu tug'ilgan zahoti borib tuproqqa ko'mib keysammi deydi ya'ni mana bu oyatni tagida nima yotibdi qarang hozir o'qigan oyatimizn tagida mushuklar o'zlaricha chiqarib olgan mana shu urfdan o'zlari bezor edi shuning uchun ham qiz farzand ko'mding desa shunday g'amga tushib ketardi yani axir uni jigari tug'ilgan farzandi qanday ko'maman endi buni o'zi qiynalib ketardi ana shu urfdan odatdan qanday ko'mib kelaman shuning uchun ularda bu narsa har xil uslubi bor birlari masalan ayoli tug'ayotgan bo'lsa yoniga chuqur qazib qo'yardi qiz bo'lsa ko'rmaying ham kuymayng ham deb shunday olari otib yuborardi yoradi birdaniga tug'igan zahoti chuqur tayyor turardi qiz bo'lsa agar shundoq ko' ko'rmaying ham kuymayng ham katta qilmayn ham shuni tezroq unutaydi deb o'zi yani qiynalyaptida qarang mana shu ishdan xuddi shunday ba'zilar bo'lsa yuqorida oyatda aytgandek Ay, uyalib bo'lsa ham ushlab yurardi siqilib bo'lsa ham ba'zilar hattoki buni u arobiylarga sahrolarga berib yuborardi olib ket shu qizni shu o'dirgim kelmayapti hu bo'lmayapti bo'lmayaptideb ba'zilari shundayligicha sahroga olib kelib ok, tashlab ketardi bo'ri ketsa yeb ketsin deb ko'molmasdi ko'zi qiymasdi o'zini bolasini ko'mishlikka ba'zilar bo'lsa shu ko'zi qiymay olib katta qilardida keyin sal katta bo'lib qolgandan keyin nima qilishligini bilmasdan katta bo'lgandan keyin o'zidan hattoki uni soqti qilib yuborardi ya'ni meni qizim emas deb turib olardi shuning <laughs> uchun ham uni bittaga berib yuborsa umuman undan valosi uzilib ketardi ya'ni bo'ldi uni hech himoyachisi qolmasdi u qizni ketdi bo'ldi meni qizim emas yo'qolsin derdi bu johilona urfdan ularni o'zi bezor edi olloh mana shu yerda ularga shunday bir tanbeh beryaptiki o'zing bezor bo'lgan mana shu urfdan o'zini nohaqligini olloh ularga isbotlab beryapti bugungi kunda ham biz da'vatda odamlarni ichiga qarasak mana shunaqangi johilona urf odatlar bor odamlar o'zi chiqarib olgan o'zlari bezor buni to'y tantanada deysizmi motamda deysizmi har narsada topasiz shunaqangi to'y tantanalar odamlar o'zlari bezor undan motamdagi bir tashvishlar odamla odamlar o'zlari bezor unaqangi xulofotlardan da'vat uslubi shunaqa bo'lishi kerakki odamlarni ichiga kirib qolgan lekin odamlar o'zi bezor bo'lgan shunaqangi johilani urf odatlarni odamlarni shunday ko'ngliga kirib nima kerak senga shu urf odat da'vat qilish kerak o'zi bezor undan nima uchun qilyapti u urfni u johiliyatni mushuklar nima uchun qilgan o'zicha haligi mardonalikni ko'rsatish uchun riyokorlik riyokorlik maqtanchoqlikni ko'rsatish uchun qilgan bugungi bu kundagi urf odatlar ham xuddi shu maqtanchoqlik riyokorlikni bu ko'rsatish uchun qilinayotgan narsalar xolos to'y tantanadagi urf odatmi motamdagi urf odatmi da'vat uslubi insonlarni ichidagi mana munkarlarni mana shunaqasini tanlash kerak ularni insonlarni adashib yurganligini isbot qilish uchun olloh hozir ayni shuni ixtiyor qildi mushriklarni adashib yurganligini zalolatdaligini tushuntirish uchun ularga ana shu uslubni tanladiki sen axir o'zing o'zing yomon ko'rgan ishni işte o'zing qilib yuribsanku axir sen shunda ham ishonmayapsanmi adashib yurganligingga o'zing yoqtirmayotgan ishni riyokorlikdan shunday qilib yuribsanku mana da'vatha huddi shunaqa bo'lishi kerak odamlar o'zi bezor bo'lgan mana shunaqangi ulflarni maqtanchoqlik uchun riyokorlik uchun qilib yuribdiku mana shundan keyin ham sen o'zingni haqman deb o'ylaysanmi haq yo'ldaman deb o'ylaysanmi demak sen adashgansan xato yo'lida ketyapsan chunki o'zing bilib turibsan bezorsan ana shu urfingdan o'zing davat usubi mana shunaqa bo'lishi kerak shuning uchun ham aynan shuncha munkarni ichidan ayni ularni o'zi bezor bo'lgan shu qizlari tiriklak ko'mishlikni alloh ixtiyor qilib zikr qildi bu bir sabablardan bir sabab boshqa sabablar ham bor albatta yani. keyin endi islom bunga shunaqangi qattiq kurashdiki bu tiriklak ko'mishlikka qiz tarbiyai qilishlikda haligi hadislarda aytdik jannatda va'da qildi ikkita bo'lsa dedi hatto bitta bo'lsa ham dedi uni ustiga shu darajada bu zurriyotni himoya qildiki islom rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan azil hukmi haqida so'ralinganda hazil ya'ni u hali homila emas u shunchaki urug' erkak kishini urug'i tashqariga to'kishligi rasululloh salllohu layhi vassallam mana shuni al vadul xofiy deganlar sahiy muslimda kelgan hadis bu bu azil qilishlik maxfiy uslubdagi o'shanaqangi bolalarni ko'mish deganlar ya'ni bo'lamasligi uchun sizlar bunga e'tibor qilmayapsizlar xolos aslida xuddi shu ishni o'zi deganlar shuning uchun ulamolar azilni hukmida ya'ni ba'zilar hatto harom degan roji qavulda esa uni sababsiz bo'lsa makruh deyishgan endi hali bolani qo'yaverasiz yoki homilani oldab tashlashlikni qo'yaverasiz hozirgi kunda shu darajada odamlar mana ahmoqlikka boryaptiku mana qiz bo'lsa oldab tashla yetadi shuncha qiz deydi yoki o'g'il bo'lsa oldab tashla shuncha yetadi o'g'il deydi hattoki urug' holida insonni shu darajada insonni himoyasini qilgan shariat mana yani. bolani endi qo'yaverasiz urug' holatida shuncha himoyasini qilyapti bugungi kunda odamlarda mana mushuklar bolalarni o'ldirgandagi illat hozirgi zamondagi kofirlarda ham topiladi nima uchun masalan jihod maydonlarida bugungi kunda bola bormi ayol bormi hammasini o'ldirib yuboradi xuddi mushuklardagi bor bahona o'shani o'zi mushuklar aytishganki bu qizlarni biz qoldirsak ertaga bittaga erga tegadida ehtimol dushmanni xotini bo'lib ketib hamma bizni sira asrorimizni ularga fosh qilib beradi degan rostdan shunaqada ayol kishi odatda shunaqa vazifa bajaradi ya'ni xabar tashiydi hamma ma'lumotni o'shalarga olib borib beradi bizni shunday xonavayron qiladi bu degan shuncha yil katta qilganligimizni bir pul qiladi bu degan aslida qizlarni ko'mish jarayoni mana shundan boshlangan johiliyatda bir qizni asir olib ketishgan bir qabila mushuk qabila endi mushuklar shunda o'zlari haligi qiziqqonligi erkakligi tutib ketib ozod qilmasak bo'lmaydi bizni bu deb borishsa urushib hamma yoq'ni o'ldirib odamlarni haligi qiz bittasiga tegib olgan bo'lgan ketmayman sizlar bilan degan ana shundan keyin mana shu ahmoqlik kirgan arablarga bu nomardlarni de degan shunday qilib biz shuncha tashvish qilib ularga urus qilib borsak bittag yerga tegib ketmayman deb olgan o'ldirish kerak bulardi endi tug'ilgan tug'ilganlik degan ana shundan kirib qolgan bu bo nomardlik bugungi kundagi urushlarda ham qarasangiz xuddi shu illat sabab bolalarni o'ldiriladi bolani nima gunohi bor hamma biladi bola terrorist emas hech qanaqa lekin ularda xuddi shu bahona borki ertaga katta bo'lsa otasini uchun olaman deydi onasini uchun olaman deydi baribir terrorist bo'ladi deydi qarang qanaqangi qo'rqoqlik islom esa shunaqangi o'ziga ishongan dinki kofirni bolasini ham hech qachon 'ldirishga ruxsat bermagan ayolini <laughs> ham o'ldirishga ruxsat bermagan rasulloh alayhisalla hadisda aytganlar bismillah ollohni bilan g'azaga chiqinglar qachon lashkarlar jo'natsalar xuddi shunday deydilar taqtulu imroatan xotinni <laughs> o'ldirmanglar deganlar vala va bola ham o'ldirmanglar deganlar vala r cherkovda o'tirgan rohibni ham o'ldirmanglar deganlar qarang qarangda qanday o'ziga ishongan din musulmonlar biz hech qachon islomni haligi jihod degan narsasini de bekitib berkitmaymiz odamlarga jihod islomda bor lekin qarang qanaqa jihod islomdagi jihod uni tushuntirib berish kerak odamlarga bugungi kundagi odamlarni mana qarang urushayotgan uslubidagi urushlarniki endi islom bilan urushish uslubini qarang ayolni o'ldirma deyapti faniyan degan deyaptiqarib qolgan haligi mukayib yotgan cholni o'ldirma degan va bolani o'ldirma degan xotinni o'ldirma degan hattoki cherkovida pisinib yotgan rohibni o'ldirma degan bugungi kunda dushman asli ayni ana shularga kurashmayaptimi qarang mana machidni kelib o'ldirsa bolalarni o'ldirsa katta bo'lsa bilan ham terrorist bo'ladi deb cholni ham o'ldirsa ayamasdan hech kimni macjidni o'sha bularni yetishtirib chiqarayotgan joyni bombalasa ayni shu narsalarga kurashilyapti qarang qaran qanaqangi o'ziga ishonmagan yo'l ana shu narsa aslida ularni adashganligiga alomat chunki adashgan odamgina o'ziga ishonmaydi xato yo'ldagi odamgina o'ziga ishonmaydi to'g'ri yo'ldagi odam o'ziga ishonadi kelajagiga ham qo'rqmasdan islom kofirlarni bolalarini tarbiyasiga olgan o'ldirmagan mana bunga eng katta bir misol banu qurayza to'rt yuztaga yaqin yahudiylarni o'ldirib yuborildi chunki islomga ular kurashganligi uchun lekin shunday o'ldirildiki ishtonni yechib ko'rilardi agar tuk chiqargan bo'lsa o'ldirilardi ya'ni erkak bo'libdibu deb tuk chiqarmagan bo'lsa bola ekan hali deb qo'yib yuborilardi yani, shuncha yahudiyni bolasini islom o'zini bag'riga olib tarbiya qilgan yetishtirgan mana shularni ayollarni ham hattoki boshqa kofirlarni ham nafaqat yahudiylarni hammasini demak bu narsa qarang mana islomdagi jihod qanaqayu bugungi kundagi olamdagi terror qanaqa m qo'rqmaslik kerak odamlarga tushuntirib berish kerak bu narsani shu uchun aynan shu narsalarga olloh urg'u beryapti bu yerdabola nimaga o'ldiriladi nimaga gunohi bor bolaniundan so'ralinadi hamma narsa degan sahifalar nomi amollar tarqatilinganda samo yerni ustidan sidirib olinganda atmosfera ya'ni yerni <laughs> qobig'i agar quyoshdagi mana shu yuqoridagi so'nish jarayonida katta katta nurlanishlar chiqsa quyoshdan parlanib sochilib ketishligi kushito degani shu shilib olinishligi aslida ko'shito degani shunday tabirki qo'yni terisini shilishlikni yoki shunday hayvonni koshito deyiladi kasht deyiladi qarang qanaqangi ta'bir qilgan yerni ustidagi atmosfera hozir qanday turibdi yerni ustida nimaga bug'lanib ketmaydi yer uni o'sha tortish kuchi sababli ushlab turibdi butun olamda <laughs> mana shunday parokandalik sabab yerni tortish kuchligi ham yo'qolgan tog'lar ham shuning uchun uchyapti tashqaridan uni ustiga boshqa tortish kuchlar kelgan samo yani, ana shu qobiq atmosfera yer yuzidan sidiri olinyapti shilnapti xuddiki bir qo'yni ustidagi terisi shilbolingandek qilib jahannam so qizdirilgan v jannat yaqinlashtirilgan shu joyda qarang qanday biz jannatga yaqinlashib qoldik biz yerda edikku to'g'rimi qanday biz jannat bilan jahannamga yaqinlashib qoldik jannat bilan jahannam koinot olami bilan tashqi olamda mana shu yuqoridagi ma'noni tasdig'i o'sha qora tuynuk degan narsa koinot bilan koinotni ichki qismi bilan tashqi qismini bog'laydigan darvoza u osmonni eshigi ana shu qora tuynuklar osmonni eshiklari bu ichki koinot bilan tashqi koinotni bir biriga bog'laydi shuni ichiga yutilish bizni tashqi olamga koinotni tashqarisiga olib chiqib tashlaydi shuning uchun ham alloh Allah taolo boshqa bir oyatdadegan quronda qiyomat haqida u kunda qiyomatda yer boshqa yerga aylangan samovatlar boshqa samovatga aylangan ya'ni mutlaqo biz boshqa koinotga chiqib ketgan bo'lamiz jannat va jahannamni oldiga borib qolgan bo'lamiz qanday borib qoldik u yerga yulduz so'nishlik jarayonida paydo bo'ladigan shunaqangi qora tuynuklar orqali alloh alam endi yani biz buni ilmiy jihatdan tahlil qilyapmiz shuning uchun ham hali biz najm surasini tafsirida o'tamiz hali alloh taolo anan shu narsani keltirgan najmi yiqilgan yulduzga qasam degan olloh juda yam buyuk narsalarga qasam ichadi nima uchun yiqilgan yulduzga qasam ichyapti chunki aytdikku yulduz yiqilishligida ya'ni o'ziga o'zi yadrosiga yiqilishligida ana shunaqangi katta kuch paydo bo'ladi ya'ni osmonni eshigi ochiladi tashqariga ana shundan jannat yaqinlashib qolgan mana ana shunda ko'rgandan keyin inson mana qarang shuncha dahshatni ichidan o'tib borib jahnnam turibdi oldida jannat turibdi endi biladi nima qilib bu yerda bir narsa bor shu bilan mavzuyimizni yakunlaymiz bir shu voqea uchun qarang bir nafs dunyoda nima ish qilganligini bilishligi uchun nima <Neme> uchun butun koinot yakson bo'lib ketyapti ibn qoim rahimulloh mana shu savolga javob keltirganlar ki masalan olloh qodir ediku shundoq insonni olsada mana amallaring ko'r desada shundoy jannatga kirgizib yborsa yoki jahannamga kirgiziborsa butun koinotdagi parokandalik yulduz sochilgan quyosh yiqilgan tog'lar uchgan ana shuncha hayvonot qurbon bo'lgan dengizlar portlagan nima kerak edi shuncha narsa tabir joiz bo'lsa biz ollohga misol keltirmaymiz tushunish uchun aytamiz <imkansi> siz uyingizda bir ayolingiz bilan yashayapsiz qarang maqsad nima shu xonadondan hozir siz ayolingiz bilan baxtli yashashlingiz to'g'rimi agarda shunda siz bilan ayolingizn o'rtasida bir gap o'tib qolsa masalan urush janjal chiqib qolsa tovoqni otgansiz stollarni sindirgansiz eshiklarni urgansiz tinchkin o'tirib kelish bo'lsangiz bo'lmaydimi hozir xotiningiz bilan masalan nimaga shuncha to'palon chunki siz bilasizki oila nima oila oiladan maqsad <laughs> mana shuncha narsadan maqsad bizni uydagi mana shu temir tesak bormi tovoq bormi stol stol bormi eshik bormi uy bormi hammasidan maqsad mana shu yerda biz tinchgina yashashimiz edi to'g'rimi qachonki biz mana shu yerda mana tinchgina yashayolmayapmizmi endi menga shu narsalar qadrsiz bo'lib qoladi sindiraman hammasini endi <laughs> vaillah <laughs> ana shunda i javob berganlarki butun koinotni qarang qiyomatda olloh parchalab tashlayotganligini sababi demak olloh butun koinotni insoniyat bilan o'zini o'rtasidagi muomala uchun yaratgan o'ziga sig'inish uchun yaratgan butun koinotni ana shu uchun qiyomatga yaqin insoniyat ichida bironta ahli tavhid qolmagan paytda mana bu koinotdan g'oya qolmadi yani. degan shuning uchun olloh quyosh bormi yulduz bormi koinot bormi yer bormi tog' tosh hayvon parrandayu darranda hammasini şey sochib tashlayapti nima uchun chunki haligi oyatni ana shunday tushunasiz qul ayting mana degan Ma agar iymonlaring bo'lmasa robbim sizlarga mutlaqo parvo qilmaydi ollohga koinot kerak emas agarda tavhid yer yuzida qolmasa haligi oyatni ham ma'nosi shu osmonlar samovat parchalanib ketay deydi yerlar yorilib ketay deydi tog'lar qulay deydi nimaga shuncha narsa bo'lay deydi rohmanni de, bolasi bor desa tavhid yo'qolsa nimaga shunday bo'lib ketmaydi qarang bugungi kunda mana shirk keltirsa ham odamlar olloh aytyaptiki shunday bo'lib ketay deydi deyapti lekin bo'lmaydi chunki bir dona bo'lsa ham yer yuzida mana mo'min bor hozir bir dona emas ancha mo'min bor agar ana shu mo'mindan bir donasi ham qolmasa ollohga endi bu koinot kerak emas shuning uchun yorilib ketaman degan koinotni yorilib ketaman degan yerni alloh taolo tavhid sabab ushlab turadi yer yuzida bironta ahli tavhid qolmagandan keyin qiyomatdan oldin koinotni va boshqa shunaqangi yer yuzini hammasini shunday qo'yib yubori alloh taolo shunda butun yer osmoni bir biriga yiqilib ketadi ana shu ollohning so'zini ma'nosiki olloh osmonu yerni zavol topishligidan ushlab turadi degan qarang insoniyatni mana shunaqangi xunrizligiga aslida koinot samovat va yer parchalanib ketaman deydi lekin olloh ushlab turadi deyapti nima uchun chunki hali bor olloh insoniyatdan istagan narsa bir dona bo'lsa ham hali bor ahli tavhid ana shular bir dona ham qolmagandan keyin olloh qo'yib yuboradi koinotni yulduzi yulduziga yiqilgan quyosh quyoshga yiqilgan degan quyosh bilan oy bir biriga yopishib ketgan tog'lar uchgan hamma narsa parokanda bo'lib ketadi Yani, ko'ryapsizmi g'oya qolgandan keyin olloh koinotni yakson qilib yuboradi shuning uchun ham biz koinotni o'zimiz uchun yaratilganligini his qilishimiz kerak alloh taolo oyatda aytgan degan senga shu jamiki osmonu yerdagi narsalarni bo'ysundirib qo'ydim degan agar yo'qolsa shu g'oya hammasi akson bo'ladi endi bugungi kunda shuning uchun ham ko'raverasizda hayotda mana ha u koinot yakson bo'lib ketganligi yo'q tavqid yo'qolganligi uchun ummatni boshiga kelayotgan balolarm shaharlar vayron bo'lishligi insonlar qurbon bo'lishligi qancha qancha parrandayu darranda qurbon bo'lishligi urushlar sababdan u saroy mullalar mana shuni tushunmaydi shuncha parokandalik axir bu qaysi dinda bor deydi ana shu islom dinida bor agar din bo'lmasa mana qiyomat shunga dalil agar din bo'lmasa alloh taologa bu hali sen buzilgan binoni o'lgan bolani qo'y butun koinot ollohga kerak emas agar tavhid bo'lmasa bir dona bo'lsa ham tavhid ahli borki shu uchun ushlab turibdi mana shu koinotni mana ana shuncha parokandalikni ko'rganda inson biladiki nima ish qilib qo'yganligini deyapti mana ko'rdizmi ko'rdingmi nima ish qilib qo'yding koinot sen sababdan yakson bo'ldi mana alimat ko'rdingmi nima qilib qo'yding sen sabab koinot yakson bo'lib ketdi mana tavhidda turganingda turuvdi shu koinot qachonki sen inson degan jinsni ichida tavhid yo'qoldimi tamom ketdi bu koinot alimat nafsndean har bir jon ana shu nima ish qilib qo'yganligini yaxshi biladi keyin degan bu tahdidda inson zotga demak shu oyat uchun yuqoridagi hamma oyatlar tushuntirildi mana qiyomatni dahshatini tushuntirdi endi o'z davbatda savol tug'iladimi hop mana men uchun ekan shuncha narsa nima qilishim kerak endi men ey robbim ana endi sur'an dao mana shu haqida javob beradi ان شاء الله بن كيلاس دوام سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك اللهم واتوب اليك